Laylo bo'lgan ekan. Ha. To'rt qator aytib berasizmi? Mayli. Aytib bering. So'z bilanmi, ohang bilanmi? Ohang bilan. Balki o'chgan edim yodingdan. Shirin xayolingni buzdimmi? Laylo, Laylo seni yoningda birdam ko'rmoqchi edim o'zimni. Dilnavozim, dilafgorim, yoningga uchay, Laylo. Hislarimni yo'llaringga marjondek sochay, Laylo. Agar ishqimni rad etsang, qaylarga qochay, Laylo? Hay, jon Laylo. Dadaxon aka, Oho, bu ovozingizni eshitgan odam sizni 82 ga kirgan demaydi. Demaydi. Ovozingiz o'sha yoshligingizdagidek saqlanib qolibdi. Hali chiqarganim yo'q hammasini. Shunaqami? Ha, запас da bor.